davlat xizmatchisi biznesda ichiga kirishi yoki aralashishi mumkin bo'lgan zonada, xavfli zonada yurishim bo'lgan odam edim men. To'g'risi yuridik fanlar doktori, mana shunaqa universitet qurib 1.5 mingta odamni o'qitdik. Mana o'sha joyda nima o'zgardiki sizda? Bordingizda shartta universitet ochib oldingiz. Lekin koloritni qarang, koloritni. Albatta. Qanaqa mazza. Navbatdagi Namanganda turibdi. Aytamizmi? Aytaveramiz. Mana shu qo'chqinlarga kelgan holatingiz, moliyaviy holatingiz bilan hozirgi holatni orasida necha barobar o'sish bo'ldi moliyada? 6 oy oldin boshlangan biznes o'zini 6 oyda oqladi. Shunaqa narsalar bor deyman. Mana biznesda ham, hayotda ham deb. Pulga bitmaydi. To'xtadi. Iloji yo'q bu narsa. Misol uchun assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun mehmon loyihasini navbatdagi mehmoni Axtam akam Yoqubov bo'ladilar. Bular xalqaro toifadagi yuristlar, Qarshi xalqaro universitetini rektori hamda asoschisi bo'ladilar. Axtam aka, xush kelibsiz. Rahmat, assalomu alaykum. Istanbulga. Va alaykum assalom. Bugun Axtam akam haqida juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Bularni mana shu coachinglarda erishgan yutuqlari, mana shu xalqaro Qarshi universitetini ochilishi haqida, umuman qanaqa muvaffaqiyatga erishayotganliklari haqida juda ko'p narsalarni eshitamiz. Axtam aka, bu intervyu emas. Bu odatdagi live. Biz shunaqa formatga o'tganmiz, chunki bizani o'quvchilar faqat shuni talab qilyapti. To'g'ri. Qarshi emasmisiz? Bemalol o'zimizni chapani tilda bemalol gaplashaveramiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Bu Galata Port. Mana siz hali kelmagan ekansiz. Galata Portni o'zi mana 1 yil bo'ldi ochilganiga. Biz eng yaxshi ko'radigan joylardan biri. Biz oilaviy yaxshi ko'ramiz bu joyni. Ajoyib. Bizani bolalar yaxshi ko'radi, bizni shogirdlar yaxshi ko'radi, shuning uchun shu joyga taklif qildingiz. Rahmat katta. Do'stlar, har birta shaxsiy coachingdagi o'quvchilar bilan bemalol kundalikda qanaqa hayot kechiramiz. Kundalikda coachinglar qay tarzda o'tadi. O'shalarni odatiy holatda ko'rsatamiz. Bu joyda hech narsa bo'rttirilmagan, bu joyda hech narsani yasab olmoqchi emasmiz. Va bo'rttirib ko'rsatmoqchi emasmiz. Axtam aka, qarshi emasmisiz? Ajoyib. Bo'ldi. Главный menga kerak bo'lgani odatdagi hayot bo'lish kerak. Mana shu narsa tarafidamiz va montajda ham hech qanaqa narsa qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi, kesilmaydi. Qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa ko'rsatib turamiz. Mana bizni darslarni kuzatishni boshladingiz. Coachinglarni ko'rishni boshladingiz, umuman qatnashishni boshladingiz. Mix darslarda, po-moyimi, hammasida qatnashdingiz. Hammasida. Mana o'sha joyda nima o'zgardiki sizda? Bordingizda shartta universitet ochib oldingiz. Bilasizmi? Ya'ni har doim mana shu coachingni sabab chiqib ko'rsatasiz-da har doim. Aynan qaysi mavzular sizga yoki nima mana shunaqa bir narsa bo'lishi kerakki, bitta turtib orqangizdan bordingizda shartta qaror qabul qilib mana shu 6 oy ichida deylik, shunaqa bir xalqaro universitet qurdingiz. Eng birinchidan boshlaymiz aka. Men shogirdlarimga, atrofimdagi odamlarga o'z umuman hayotini yaxshilashga maqsad qilgan, intilgan odamga birinchi beradigan tavsiyam. So'raydi, nima kitob o'qiy yoki nimadan boshlaydi-da? Bilasizmi nima deyman? Nima deysiz? Qadam-qadamni o'qi deyman. Kitobni. Birinchi kitobni qo'liga beraman. Qadam-qadam o'qi deyman, chunki o'zimda mana shu narsa o'tgan. Hayotning to'rt jabhasi. Mana shu oltin 4 soat menda bo'ldi shu kitobni o'qigandan keyin. Endi bilasizmi bitta narsada biz bu kungacha, ya'ni masalan, hozirgi bosib o'tgan yo'limizgacha ham kelganmiz, yashab kelganmiz. Treningsiz yashab kelganmiz yoki coachingsiz yashab kelganmiz. Lekin bu tartibli bo'lmaganda, hamma informatsiya har joydan kelgan. Har kimdan nimanidir ko'rganmiz, o'rganishga, qo'llashga harakat qilganmiz. Qadam-qadam mana shu narsani tizimlashtirib berdim. Mana Axtam aka, men sizga bitta narsani aytay. Mana bu qahvaxonani ko'ryapsizmi? Qarang qanaqa chiroyli. Mana men yoz paytida ayniqsa mana shunaqa joylarga kelaman.
mana shu kalorit bor-ku, mana nimaga Istanbulda yashaysiz deydi. Chunki Istanbul mana shundan iboratda o'zi. Tushunasizmi? Buni uncha-muncha joydan topa olmaysiz. Bu qimmat joy emas, bu deylik, bu uncha anaqa joy emas, nima deydi? Lyuks joy emas. Lekin kaloritni qarang, kaloritni. Albatta. Qanaqa mazza? Ha, boshqacha fikrlaysiz, mazza qilib ishlaysiz. Men ishonasizmi, hattoki bir xil paytlar bo'ladi. Men ofisdan chiqib ketaman. Ofisdan chiqib ketaman deb borib, mazza qilib aylanib, mana Ilhom bor, mana Zulfiqor bor, Nurmuhammad bor. Olib chiqib ketaman. Borib, Osiyo tarafga yo boshqa ovqatlanib kelamiz faqat, bo'ldi. Mana Istanbulni tanishtiryapman-da sizga. Mana mana shunaqa kalorit joylari borki, mazza qilasiz, ha. Mana biz nima deydi? Mana shu kalorit joylarni bittasiga to'xtasak bo'ladi. Keling, men sizni bitta kofega taklif qiling. Keling aka. Axtam aka, bu turib qahvasi. Bilasiz, men yaxshi ko'raman. Siz ham yaxshi ko'rasiz, kofeni muxlisisiz. Mana shu Istanbulda mana shunaqa kofe ichgan nima etsin. O'shaning uchun men har bitta dunyoda, masalan, Amerikalik o'zbek bo'lsin, Qozog'istonlik o'zbek bo'lsin, kim bo'lsa ham hammani taklif qilaman qahvaga. Va mana shunaqa o'quvchilarim bilan mana shunaqa kofe ichish mana sizga ham nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin. Qani oling, marhamat. Bismillah. Qatar aka, biz gaplashganda bir orada kichik narsalar bor-da hayotimizda. Arzimaydigan narsalar bor-da. Lekin o'shandan biz mazza qilib rohatlanishni bilmaymiz. Ko'pchiligimiz. Menga ko'pchilik yetadi. Sizni baxtli qiladigan narsa arzimaydigan narsa ekan-ku deydi. Men aytaman, shuning uchun ham mana men ko'p tushuntiraman-da Ahtam aka bu narsani. Sizda hozir bor narsada baxtli bo'lmasangiz, ertak plus ko'payganimdan baxtli bo'lmaysiz baribir. Bor narsada baxtli bo'la olish kerak. Mana nimaga qurbingiz yetsa, shu narsada mana hozirgi hayotingizda baxtli bo'la olishingiz kerak. Mana shu to'rt jabha. To'rt jabhani balansda ushlayvering. U bu joyda moliyani hech qanaqa aloqasi yo'q u sizni nimangizga. Lekin alhamdulillah, mana moliyada o'syapmizmi, o'syapmiz. Mana sizlar o'syapsizlar. Boshqa o'quvchilarimiz o'syapti, boshqa shogirdlar o'syapti. Muhimi nima tochkasi nimada desangiz, hozirgi kunga qanoatlanishdan boshlanadi. Mana shariatda bu narsani shukronalikdan boshlanadi, shukr qilishdan boshlanadi. Hozirgi kuningizga shukr bo'lsangiz, sizni o'sishingiz tez bo'ladi. Agar hozirgi kuningizdan shukr, ya'ni minnatdor bo'lmasangiz, o'sish bo'lmaydi. Chunki sizda u energiya yo'q-da. Energiya yo'q. Shuning uchun bu juda muhim narsa. Ikkinchisi, shu ketma-ketlikda hayot qurish mumkinligini tushuntirdi-da. Va uchinchisi, bu nafaqat bizni siz tomoningizdan yoki bizni klub orasida bo'lgan, balki taklif qilingan mehmonlar, tadbirlar, uchrashuvlardagi berilgan informatsiyalar ham demak, hayotni to'g'ri relsga tushirib olish imkoniyatini beradi. Faqat buni tushunish kerak, buni hazm qilish kerak. Berilgan bitta dori shu joyga malham ham bo'lishi mumkin, teskarisi ham bo'lishi mumkin-da. Faqat uni zarar ham bo'lishi mumkin-da. Uni faqat to'g'ri joyda va to'g'ri maqsadda ishlatish kerak-da. Birinchi narsa shu narsani berdi menda. Va ikkinchisi, bu tabiiyki tizimli bo'lgandan keyin bu kuch berishni boshlaydi-da odamga. O'ziga nisbatan yangi energiya hosil qilishni boshlaydi. Demak, to'g'ri yo'lda ekanligingiz tasdig'ini bir necha demak tomondan qarab bilganingizdan keyin shu joyda men kuch berishim kerak degandingiz. Va uchinchisi, biz o'zimiz suhbatlarimizda, o'zaro suhbat jarayonida bildirmagan holatda ham masalan kuchli tomonlarimizni yoki kuchsiz tomonlarimizni aniqlay olamiz. Eshitib ham. Bir-birimizdan ham. Yoki mana kecha suhbatimiz masalan ikkilanib yurgan savollarimizga javob olamiz. To'g'ri yo'lda ekanman deymiz. Kecha manfaatli bo'ldimi sizga coaching? Albatta. Hamma bir tomon kecha masalan sizdan eshitgan narsam ikkinchi tomon, mutlaqo teskari tomonda, lekin o'zimda mana shu narsa bor, shu signal bor edi. Ko'proq bunga yaqin. Ko'proq kechagiga yaqin edi, lekin professionallar teskarisini aytyapti-ku degan ikkilanish bo'lardi-da. Tushunyapsizmi? Mana kecha masalan men o'zimga yaqinini eshitdim. Yaqin bo'lgan narsani eshitdim. Mana mana shunaqangi qiynab yurgan savollaringizga javob topasiz. Javob topdimmi? Rahmat o'zimda.
mana ko'pchilik adashtiradi da, boya ham aytdim. Davlat xizmatchisi bilan biznesmen tafakkurida mutlaqo ikki xil qarash bo'lish kerak emas. Aslida bular bir-birini to'ldiradi. Masalan, menda to'ldirgan. Davlat xizmatchisi bo'lgan paytimda biznes ichidagi orttirgan ko'nikmalarim yordam bergan. Davlat xizmatida, korxonani boshqarishda yoki teskarisi. Davlat strukturasidagi jarayonni bilganligim biznesni boshqarishda, biznesni tartibga solishga ko'maklashgan. İşte osonlashtirgan. Bu narsani kerak bo'lsa bor-ku, qanaqadir bir kurs qilibmi, akademiya qilibmi, bu massivni o'rgatish kerak bu narsani. Hammaga o'rgatish kerak. Har bir davlat xizmatchisi bilish kerak bu narsani. Yordam beradi. İkinci masala bor. Masalan, biz yuridik xizmat ichida bo'lganmiz. Biz faqat yurisprudensiya masalasini hal qilib berganmiz. Lekin marketing, odamlarni boshqarish, tafakkur, komandani boshqarish, komanda tuzish, jarayonni tizimlashtirish kabi narsalarni biz klubdan keyin o'rgandik-da. Mash Mix klubida. Albatta, albatta o'shanda bo'lgan treninglarda, o'shanda bo'lgan, demak, tadbirlarda, mehmonlardan o'rgandik-da, bir-birimizdan o'rgandik-da. Men atrofimdagi bizni kuzatgan, bilganlar, do'stlarimiz yurisprudensiya sohasida yaxshi mutaxassis deb bilishadi. Va hamin qadar biz ham shunaqa deb bilamiz. Harakatlarimiz bilan, mehnatlarimiz bilan yurisprudensiya sohasida masalan fan doktori darajasiga keldik. Amaliyotda, yuridik amaliyotda ichida bo'ldik, yuridik ta'lim ichida bo'ldik. Davlat idorasida davlat xizmatchisi bo'ldik. Va hozir ham bu bilan mazza qilamiz, faxrlanamiz. Lekin shu bilan birgalikda har bir insonni hayotga kelishida ichida tinchlik bermaydigan nuqtalari, savollari bo'ladi. Va shulardan biri masalan menda ma'lum bir deylik 50 kishi, 100 kishi, 500 kishi, 1000 kishi emas. Balki million odamning hayotini o'zgartirishga harakat tinchlik bermagan. O'xshashligimiz ham shu joyda. Shunday. Missiyamiz yaqin. Shunday. Biz niyat qilamizki, Allohim yaxshi niyatlarimiz ijobati bilan birgalikda insoniyat hayotini o'zgartiradigan bir yaxshiliklarga sabab chiqing deymiz. Ahtam aka, ani nima deydi? Ko'pchilik tushunishi uchun-da. Faqat endi bir o'zingizni davlat xizmatchisi deb his qilmaysiz. Mana do'stimdek, shogirddek his qilasiz o'zingizni. Mana shu coachinglarga kelgan holatingiz, moliyaviy holatingiz bilan hozirgi holatni orasida necha barobar o'sish bo'ldi moliyada? Agar aytish mumkin bo'lsa, raqamda aytish shart emas. Necha karra o'sish bo'ldi? Mana o'sha narsa muhim, chunki mana bu bizning muxlislarimiz, bizning shogirdlarimiz tushunishi uchun. Necha yil davomida deylik? Mana necha yilda necha karra moliyaviy o'sdingiz? Chetda deganlar biladi, yaqinlarimiz bilishadi masalan. Yurisprudensiya sohasidan kamdanimiz. Hozirgi masalan, hukumatda davrida halol. Hech qanaqa porasiz. Halol. Malibiyam ichib, Toshkentda holding ichib. Buni men o'zim bosib o'tgan yo'lda ko'rganman. Endi moliya masalasiga keladigan bo'lsak, necha yilda necha karraga o'sdi? Bizga kelgan, mana bizga kelgan paytdan boshlab hisoblaymiz. 2 yilda. 2 yilda. Taqriban 8 karraga o'sdi. 8-10 karraga. 8-10 karraga. Bu taxminiy aytyapmiz, to'g'rimi? Zo'r. Bu hozir start bosqichida. Start bosqichida. Ya'ni mana shu narsa 2 karra ko'payadi yana. Bu degani o'sha 20 karra bo'ladi. 20 karra bo'ladi. Zo'r. Tabriklayman aka, nima deyman? Men xursandman, sizlarda natija bo'lsa kim xursand bo'lmaydi? Men har biringizlarni multimillioner bo'lishingizni xohlayman. Va har bitta umuman shogirdga yondashayotgan paytda, umuman konsultatsiya berayotgan paytda men moliya haqida juda kam gapirishim mumkindir, lekin u meni rejamda bor, u insonni moliyaviy ko'tarish. Ya'ni muhim bu narsa. Bugungi video tomoshabinlarga aynan mana shu jarayonni tug'ilishini sekretini ochib beradi. Ochamiz. Biz shu uchun aslida men sizni ziyoratingizga keldim Istanbulda. Bunaqa loyihada syomka qilish biz umuman niyatimizda yo'q edi. Yo'q edi. Lekin buni bilish kerak. Insonlarimiz bilish kerak, o'quvchilar bilish kerak. Nima maqsadda biz atrofimizda bo'lish kerak ekanligini. Shu uchun qaror qildikki, davayt. Buni ko'rsatmasak bo'lmaydi deb.
Ben soha odamiydim, o'zi aytgandek. Uncha buncha davlat xizmatchisini tafakkuriga sig'dira olmaydigan davlat xizmatchisi biznesning ichiga kirishi yoki aralashishi mumkin bo'lgan zonada, xavfli zonada yurishim bo'lgan odam edim ben. To'g'risi, buni ba'zi bir strukturalarda uncha ham xush ko'rishmaydi bizda. Lekin nimaga biz bu videoni qilyapmiz? Ko'rishsin, bilishsin. Bu yaxshi tomonga xizmat qilsa qiladiki, yomon tomonga xizmat qilmaydi. Ya'ni davlat xizmatchisini biznes ichida bo'lishi yoki biznes vakilini ertaga lavozimga tayinlanishi uni hayotini, ijtimoiy munosabatlarini chiroyli yechimiga xizmat qilsa qiladiki, bu bir-biriga xalal bermaydi. Xalal bermaydi. Faqat zolotaya serezina deydi, oltin o'rtalikni topish kerak edi. O'zimga keladigan bo'lsa. Demak, biz shu Minsk'ga kirib kelishdan oldin ham 2007 yildan beri yuridik xizmat ko'rsatish sohasida biznes subyektlarini yuridik tomondan qo'llab-quvvatlab, ularning biznes opravajeniyasini qilib, eksport-import kontraktlari, sudlardagi keyslari, endi yaxshi va yomon kunlari bo'lardi ular. Ularning yonida turganmiz va qaysidir ma'noda yuridik xizmat ko'rsatish servisini qilganmiz. Ya'ni bu biznes aslida. Faqat yuridik sohadagi biznes. Bu yerdagi bugungi universitetda dunyo kelishiga asosiy sabab esa universitet bilasiz, bu katta proyekt. Sizni talabalaringiz, o'quvchilaringiz ishlatishadi bu so'zlarni, lekin men biroz xijolat bo'lib ishlataman. Bu milliondan ortiq proyekt. Bu sifralarni gapirish. Bemalol aytavering raqamlarda, chunki bu sifralarni biroz imanaman gapirishga. Xullas, bu kabi millionga qadam qo'yish uchun birinchi o'rinda odamni gorizonti keng bo'lish kerak. Masalan, biz tanishgan paytdagi mana o'zimni gorizontim. Biz hozir siz bilan sohilda kezib yurgan ko'radigan gorizontimizdan ko'ra ancha farqli edi. 1000x dagi birinchi hayratlanarli darajadagi insonni o'zgartirgan narsa bu tafakkurni va ong ostini butunlay o'zgartirganligi. Chunki bu yerda O'zbekistondagi eng sara, eng zo'r o'z sohasini haqiqiy ustalari tajribalaridan, hayotda bosib o'tgan yo'llardagi qiyinchiliklaridan, yutuqlaridan xulosa chiqargan insonlar va bo'lib ham muvaffaqiyatlilari to'plangan. Bu birinchisi. Ikkinchisi, siz boshchiligingizdagi komanda va jamoani biz uchun tashkil qilib bergan, demak, har bir eventlari deymiz, ya'ni tadbirlari o'quv jarayonlari, treninglari, musobaqalari, sayohatlari porsa-porsa, ya'ni qadam-ba-qadam insoniyatni tafakkurini yuksaltirishga harakat qiladi. Kecha bir chiroyli gapni gapirdingiz. Shaxsni davlati tafakkuridan har doim pastroq turishi kerak, ya'ni tafakkur ustunroq turishi kerak. Agarda davlat ko'payib, tafakkur pastroq bo'ladigan bo'lsa, bu inqirozga uchratadi. Bu xavfli. Buni men yana bir oddiy anaqada tushuntirib beraman, klientga o'tib olamiz. Bu mana chiroyli. Men bunaqa tushunish mumkin buni yana. Misoli, men har doim aytaman-da, mana shaxsiy rivojlanish deylik 10-qavatda bo'ladigan bo'lsa, biznes 11 bo'lmaydi hech qachon. U 9 bo'lish, eng maksimum erishishingiz mumkin bo'lgan narsa bu 9-chi etajgacha qura olasiz. Baribir shaxsi ustiga quriladi-da. Ya'ni fundament shaxs bo'lgandan keyin, deylik o'sha shaxsiy sizni yuksalishingiz 10-qavatda bo'lsa, demak, tadbirkorlik 9-gacha o'stira olasiz. Shuning uchun tadbirkorlikni o'stiravergandan foyda yo'q. Shaxsni o'stiravering. Juda biznesingiz o'sganda ham o'sha bir qavat past bo'ladi baribir. Undan yuqorisini qura olmaysiz. Buni ilojisi yo'q. O'shaning uchun shaxsiy rivojlanish deb juda ko'p gapiraman o'zim ham-da, Adham aka. Endi buni nima deydi? Mana sizlar tushundinglar, nimadir o'zgardi. Odammi? O'zi 4 ta jabhani bittasida muammo bo'ladi-da. Bu nimada muammo bo'ladi? Yo moliya yetishmovchiligida bo'ladi, yo munosabati yaxshi emasligida bo'ladi, yo sog'lig'ida,
energiyasida. Sog'liq energiya bitta jabhaga hisoblaymanman va yoki o'zini shaxsiy yuksalishida. Mana sizda deylik yoki ko'p deylik shogirdlarda deyliga do'stlarimizda mana shu siz aytayapsiz-ku hozir mana qadamba qadam o'ziga yarasha yo'lga soldi deb. Mana shu to'rtta jabha balansda bo'lmaganligi deydi o'zi. Shunday. Mana shu balansda bo'lmaganligi deydi o'zi. Nima deydi? Muammo. Ha. Mana shu balansga tushganligi uchun ham bo'ldi, sizda hamma narsa yaxshi bo'ldi. Men juda ko'p tushuntirganman, ayniqsa qadamba qadam kitobida buni yoritib berganman. Lekin mana shu to'rt hayot jabhasi haqida alohida kitob yozsam ekanam deb qo'yamanda, chunki endi u boshqa qatlamdagi insonlarga. Nimaga? Chunki buni yanada yoritib berish, yanada hayotini yaxshilab berish imkoniyati bor-da yana. Chunki qadamba qadam kitobni 3 yil oldin yozdim. To'g'ri. Misol. Hozir yana kuzatuvlar bor. Qadamba qadam kitobidan keyin mana sizlarning natijalarini ko'rib turib, endi yanada yondashuvim chuqurroq. Endi qarang. Buni oddiy narsada ko'rsa bo'ladi. Masalan, puli ko'p odam deylik, ha, masalan, moliyaviy muvaffaqiyati bor odam sog'lig'ida bitta narsa bo'lsa, bo'ldi, u baxtsiz odamda. Shunday. Xudo asrasin avvalo. Shunday. Yoki soppa sog'lom odam puli bo'lmasa ham kasal odamda. Mana shu narsa balansda bo'lmagunga qadar mana sizdagi natijalar yoki mana sizdagi bir yutuqlar bo'lmaydi odam. Buni ilojisi yo'q. Bilasizmi, bir narsa bor-da, Ixtiyor aka. Inson hayoti davomida orttiradigan ko'nikmalari bor, bilimlari bor-da. Ularni ba'zilarini kitobda o'qish mumkin, ba'zilarini kinoda ko'rasiz, ba'zilari sayohatda ko'riladi. Lekin hech qayerda topib bo'lmaydigan bitta ko'nikma bor. U faqat suhbatda keladi. Ya'ni agar siz o'sha darajadagi inson bilan yoki insonlar bilan ularni aurasida birga suzmas ekansiz, siz darajaga chiqa olmaysiz. Eng qimmat narsa networking. Network. Ya'ni klubdagi tafakkuri yuqori bo'lgan insonlarni orasida yurishingiz sizni o'zingiz bilmagan holatda tafakkur yuksalishiga olib keladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, demak, o'sha yugurishda chempionlikni o'rnatganda tezlikni qaysidir eng yuqori darajada olib chiqqandan keyingina keyingi sportchi tezlikdan o'tishi mumkinligiga ko'z yetadi. Namuna bo'lish kerak. Namuna bo'lib berish kerak. Bizni atrofimizdagi akalarimiz esa bizni ko'z oldimizdagi namunalar edi. Huzurlar bilan suhbat qilardik, birga yashardik. Hammani plankasi o'sgan-a? Shunday. To'g'rimi? Shunday. Va nafaqat o'sgan, balki menga o'xshab davlat xizmatchisidan juda katta bir biznesga o'tishga ham, demak, turtki bo'lgan. Turtki bo'lgan. Ha. Bo'lib ham bir kichkina balki oldi sotdi emas, bir katta biznesga o'tishga, bir katta proyekt ustida bo'lishga, demak, jazm qildirishga imkoniyat bergan. Xo'p, birinchi universitetda ochdingiz. Birinchi universitetda. Navbatdagi Namanganda turibdi. Aytamizmi? Aytaveramiz. Bo'pti. Aytaveramiz. Nimasini aniq qilamiz? Bu bemalol dedik-ku, hech narsani yashirmaymiz dedik. Aytaveramiz. Hozir mana birinchi loyiha kam pulga hal bo'lmadi. Lekin muhim tarafi, men kecha sizdan eshitgan narsam, men o'zim mazza qilgan narsa, o'rtoqlar 6 oy ichida mana shu deylik 6 oy oldin boshlandimi? 6 oy oldin boshlangan biznes o'zini 6 oyda oqladi. Ya'ni o'zini tikilgan pulini yopdi. Oddiy qilib aytganda. Bu juda quvonarli hol, chunki yillab yopmasligi mumkin edi. Men eng hayron qolganim, umuman bu ishga jazm qilib o'sha boshlab yuborganingizda. Shunday. Men o'sha boshlatish tarafdoriman-da, chunki mana hozir endi sizga osonroq. Albatta. Namangan uje ancha oson tuyulyapti sizga, to'g'rimi? Albatta. Endi bunaqadan nechta bo'lmoqchi umuman rejangizda? Bilasizmi, ayni bir narsani ko'paytirish emas, balki bu sohada hali bizda muammolarimiz ko'p. Bu muammolarga yechim beradigan produktlar yaratish. Ta'lim sohasi bo'ladigan bo'lsa, hali ta'lim sohasini o'zida isloq qilishimiz kerak bo'lgan qancha narsa bor. Hali xalqimizning og'riqli nuqtalariga davo berishimizni o'zida ham muammo yechamiz. Ham halol pul topamiz, ham savobga erishamiz. Mana shu uchalasini birlashtirish. Hozir mana universitet nimaga qaratilgan? Ya'ni misol xalqqa qaysi dardini yechyapti hozir? Misol studentlar nima uchun misol men sizni o'sha qarshi universitetiga borib o'qishim kerak? Mana shu narsani tushuntirib bersangiz, chunki bu joydachi misol to'g'ri aynan sizni o'quvchilaringiz ko'rmas. Lekin bu joyda akalar bor. Otalar bor. O'shalar nima uchun o'sha qarshi, deylik, hozircha qarshida. Lekin men o'ylayman, xudo xohlasa O'zbekistonda bo'ladi, har bitta regionda, xudo xohlasa.
Mana nima uchun aynan mana shu universitetga borishi kerakki, uni qaysi muammosi hal bo'ladi o'sha joyda yoki qaysi og'rig'i deylik tuzaladi. Bilasizmi? Xohlaymizmi yo'qmi, bizni aksar hayotga kirib keladigan, yangi hayotga kirib keladigan yoshlarimiz ta'lim olishdan maqsadi yaxshi ishga ishlash bo'ladi-da. Va yaxshi ishni ular davlat xizmatchisi sifatida ko'rishadi. Bugun ish beruvchilarda keladigan kadrga nisbatan nima talab bor, qanaqa muammolarni ko'ryapti deb turib, shu muammoga yechim berishlik bu yaxshi ta'limni tashkil qilishlikda bir samarasi bo'ladi. Endi biz nimaga e'tibor qaratmoqchimiz? Soddaroq qilib gapiradigan bo'lsam, bugun bilim hamma joyda bor. Google'da ham bor. İstagram ma'lumotimizni hozir universitet ham kerak emas. Universitet ham kerak emas aslida, lekin nima yetishmayapti? Soft skills deydi, ya'ni hayotiy ko'nikmalar yetishmayapti. Oddiy qilib aytganda farosat yetishmayapti. Hayotni rejalashtirish yetishmayapti. Vaqtni boshqarish, resurslarni boshqarish yetishmayapti. Va eng muhim narsa, mana Charles Schwab yozardi 4-sinf sanoat inqilobida 2030-35 yilga borib xodimlar orasida eng qadrlanadigan ko'nikmalardan bittasi bu tahliliy fikrlash qobiliyati bo'ladi. Ya'ni bu juda muammo. İkincisi bu muammoli vaziyatlarda qaror qabul qilish. Bu 36% ni tashkil qiladi. Mana shu sohaga bo'lgan ehtiyoj 36% darajada demak. Bu stress managementi? Yo'q, bu tahlikali vaziyatlarda qaror qabul qilish. Qaror qabul qilish. U yoki bu qarordan to'g'risini qabul qilish. Va keyingisi qarorlar ichida to'g'ri qarorni tanlash. Shunday. Qarorlar ichida to'g'ri qarorni qabul qilish. İkkita yomonidan yengilroq yomonini tanlash. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak. Shunday. Va ijtimoiylik, ya'ni insoniylik ko'nikmalari kamayib boradi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari, gadjetlar hayotimizga kirib kelgan sari biz insonlar o'rtasidagi aloqalar uzoqlashishni boshlaydi. Mehr muhabbat deymiz bir oddiy sodda qilib aytganda, lekin bu jiddiy muammolarga keltirib chiqaradi. Va mana shu ko'nikmalar kamayadi. Ya'ni komandada ishlash, komandani og'irni og'ir, yengilni yengil qilish, uni xursandchilik, sherikchiligiga demak birdek bo'lish kabi ko'nikmalar kamayadi borib-borib insonlarda. Endi bizda O'zbekiston jamiyatida bu biroz sekinroq kelishi mumkin, lekin bu keladi. Va biz bunga hozirdan tayyor bo'lishimiz kerak. Biz universitetda talabalariga birinchi kundan boshlab hayotga tayyor bo'lishga yo'naltirilgan ta'limni berdik. Hayotiy ko'nikmalarni olishga tayyor kadr bo'lsin. Ertaga ishga borganda yana boshidan 1 yil 6 oy stajyor bo'lib choy damlovchi bo'lib emas, borganda yaxshi mutaxassis bo'lib, xodim bo'lib borsin. Mani ishga olasanmi deb bormasin, menga necha pul oylik berasan deb talab bilan borsin. Bu boshqa tushunchalar. Va unday bo'lishi uchun tabiiyki unga birinchi o'rinda bilim kerak bo'ladi va ikkinchi o'rinda boshqa joyda sota olmaydigan ko'nikma kerak bo'ladi. Bizning izumingamiz mana shu joyda bo'ladi. Zo'r, zo'r. Biz nima qilmoqchimiz? Biz songa ishlamaymiz, ya'ni 3000, 5000, 10000 talabani o'qitmaymiz. Bizni o'zimizni kichik mo'jazgina jamoamizni o'zimiz atrofimizdagi, o'zimizdagi odamlarni ko'paytirishga harakat qilamiz. Hozir nechta o'quvchilar? 1.5 ming o'quvchi. 1.5 mingta. Zo'r. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar? Mana huquqshunos deylik o'sha yuridik fanlar doktori mana shunaqa universitet qurib 1.5 mingta odamni o'qitish, bu juda ko'p insonga manfaatda bu. To'g'rimi Axtam aka? Misol biznes o'rnida ham ham nima deydi? Manfaatlilik nuqtai nazardan. Manfaatlilik nuqtai nazardan. Qadriyat nuqtai nazardan ham to'g'ri-da bu narsa. Endi ham biznes bor, ham pul bor. Ham qadriyat bor, missiya bor, ya'ni to'g'ri qilinyapti. Men hozir 35 mingdan ortiq o'quvchi chiqargan bo'lsak, men aytaman, yo'q, hali 965 mingta bor deyman. Bu birinchi anaqaga erishishimiz. Ya'ni birinchi stopimiz o'sha yerda deyman. A millionlar degandan keyin endi ketdi yo'q. Ya, yana ko'payib ketaveradi. Zo'r, zo'r. Bizda bir xato bor-da. Ha. Bugungi suhbatni bir necha bosqichga bo'lsak-da, bu birinchi xato bizni kuzatadigan, xususan sizni kuzatadigan, o'qishga kelmoqchi bo'lgan, o'qigan, natija olgan yoki o'zi kutgan narsani ola olmagan insonlardagi birlamchi tasavvurni noto'g'ri ekanligi. Aha, oddiy til bilan aytganda. Oddiy til bilan aytganda, masalan, 1000x ga
o'qish uchun kelish kerak emas-da, ta'lim olish uchun. Barakalla aka, keling qo'lingiz oq qo'y. Bu joy ta'lim oladigan uchebni sentr emas-da. Bu joyda bilasizmi? Bu boya gaplashganda aytdik-ku, biz alfabetdan elementaridan IELTS o'rgatadigan joyga aylanib qolish kerak emas bu joy. Bu joyga kamida 5.5 IELTS bilan kelish kerak, 8 qilish uchun, 9 qilish uchun kelish kerak. To'ppa-to'g'ri. Bu birinchisi, ikkinchisi, aniqsa mana pandemiyadan keyin rivojlanib ketdi, juda ham bir yaxshi holat ketyapti. Hozir yurtimizda shaxsiy rivojlanish sohasida, biznes sohasida coachinglar, treninglar, maktablar, universitetlar ochilyapti. Bu juda ham yaxshi. Lekin segment turli xil. Masalan, men aytgan bo'lamanki, Ixtiyor Dusmetov 1-sinfga ham, 11-sinfga ham birday ma'qul bo'ladigan trener emas. Uni o'zini segmenti bor. Umuman, MIX'dan, Ixtiyor Dusmetovdan olish kerak bo'ladigan narsa, agar o'xshatish mumkin bo'ladigan bo'lsa, o'sha 5.5 IELTS'ni 8-9 ga chiqarish. 5.5 bilan kelsin-da? Obязательно. Elementary bilan keladigan bo'lsa, hech narsa emas ekan-ku, yo mana shu narsa ola olmadim-ku deb o'zidan o'zi ranjib ketadi. Bu yerda bilasizmi? Birinchidan, ikkinchidan bu yerda foydalanish kerak bo'lgan narsa, xususan menga foyda bergan narsa. Bu masalan, darsingiz bor, foydali kontaktlar. Aslida intervyuda ham aytganingiz adashmasam, bizni moddiy kapitalimiz bor, aktivimiz bor va sotsial aktivimiz bor. Xususan mening doktorlik dissertatsiyamda bu bitta mavzu hisoblanadi, ya'ni bugungi kundagi virtual mulk va sotsial aktivlar masalasi. Qancha kuzatuvchimiz bor, qancha foydali kontaktimiz bor. Aslida bu ham qiymat. Katta qiymat. Bu ota-bobolarimiz davridan bo'lgan, biz faqat unga to'g'ri yo'naltirib, to'g'ri ta'lim bermaganmiz. Aslida bu foydali kontakt o'rnatish mahorati, bu diplomatiya, bu intelligensiya bu. Bu boshqa darajada maxsus maktablarda o'rgatiladi bu va tegishli demak yo'nalishlarda o'rgatiladi. Aslida buni hammaga o'rgatish kerak. Chiroyli o'rgatish kerak. Mana qo'lga kiritgan, demak, yutug'im, manfaatim, foydalana olgan deb o'zimni hisoblaydigan bir jihatim, men yaxshi qadrdonlar bilan tanishdim. Tanishganda ham samimiy, faqatgina oluvchi, ya'ni menga ber, menga ber, menga ber emas. Beruvchi bo'lib borish masalasi bor-da bu joyda. Ya'ni siz insonlarga ma'lum bir muammolarini xolis yechib bera olishingiz kerak. Masalan, mana boya aytdingiz, nechta odamga yordam berdingiz deb. Endi bu minnatga kirish kerak emas, prosta bilish kerak bizni kuzatuvchilarimiz. Tabii, tabii. Masalan, 100 tadan ortiq tadbirkorga yordam berdim degani deyarli 99.9% xolis xizmat bo'lgan. Tekinga xizmat bo'lgan, ya'ni pul kimdir o'ylamasinki, yurist bo'lib kirib bu joyda pul ishlash uchun borgan deb o'ylamasin. Men birorta klubdoshimdan agarda davlatga to'laydigan qismi bo'lmasa, birortasidan pul olmaganman. Maşallah, zo'r. Endi nima uchun men bu gaplarni gapiryapman? Qarang, mana shuni o'zi manfaatda, o'zi aslida. Nafaqat manfaat, siz 100 tadan ortiq tadbirkorga qadrdon bo'ldingiz. Shunday. Bemalol yordam bera oldingiz. Shunday. Tabiiy, bu narsa endi siz tasavvur qiling, kimnidir o'sha ro'yxatida siz ham borsiz, sizga yordam bergan. Shunday. Ya'ni o'zaro almashinu, almashinu, bu samimiy munosabatlarda qurilgan almashinu. Tabii. Va qarang, men eng nima deydi, ko'pchilikka tushuntira olmaydigan narsamda, shunaqa narsalar bor deyman. Mana biznesda ham, hayotda ham, pulga bitmaydi. To'ppa-to'g'ri. Iloj yo'q bu narsa. To'ppa-to'g'ri. Misol uchun, lekin kim uchundir eshik tekinga ochiladi. To'ppa-to'g'ri. Hamma mana shu, deylik, 5.5 da keladigan odamlar, o'rta bo'lib keladigan odamlardagi muammo mana shu life managementda o'zi. Uni pulida emas. Men unaqa bir deylik, juda bir krutoy deylik, tadbirkor emasmanki, unga tadbirkorlikni o'rgatadigan. Misolida. Men coaching ustasiman. Ya'ni mana shu narsani tizimlashtirib beradigan odamman. Mana sizlarga yordam berayotgan joyi ham mana shunda o'zi aslida. Aka, bilasizmi, bitta ta'rif bergim keldi. Ixtiyor Dusmetovdan nima o'rganish kerak desa, kichkina narsadan ham baxt topib, baxtli yashash sirini o'rganish kerak deyman. Ya'ni qanday qilib chiroyli yashashni o'rganish kerak deyman. Rahmat. Bilasizmi, ko'p odamlarimiz borda, puli ham bor, yoki mansabdor, qayerga qo'l uzatsa yetadi. Lekin o'shalar kichik bir narsada o'ziga komfort yaratmaydi-da. Qanday yashashni bilmaydi. Bilmaydi. Biz hamma narsani o'zini o'rnida va maqsadida to'g'ri foydalanishimiz kerak. Aslida bu ham bir ne'mat. Sog'ligimiz ham ne'mat, pul ham ne'mat. Odam o'ziga zulm qilish kerak. Zulm qilish kerak emas-da. Va klub
Ve bu kabi tadbirler bana ben şuna kayınca adamın özüden konuk şıksını veren. Birincisi de okşaydı mı, ikincisi de okşaydı mı, iki gün öz izden öz iz kesel bulasıdı. Şunlar sakin, yani kırıp şunğup getirdi. Masakılışı başlayıcıdı. Hakikaten ama, hakikaten ama. Şimdi ben, yani hoşumça kısamayalım. Bu joyda ahtamaki mamına kanlarsa bardı. yaşayışını organış kereydi bayti yapmaz. Misal, doğru o insanın uzun kadriyeti var. Uzun dünya karışı vardı. Çünkü için rosa köpeyti ben de. Bana siz İstanbul'a geldiniz. Lekin bugün geçe Amerika Koşma Ştatlar'da okuyansız. Deylik başka cüdü köp devletke borgansız. 20 yakın memlekette borgansız. Bu oldu, tecrübe topladım. Misal. Lekin, karayın da sizden maliyede var ki, kere bu min baravar köp adamla deylik ya Samarkand'dan ya deylik Namangan'dan çıkma geldi bu arada. Topa topa. Şunun için hem ulanı dünya karışı fakat o şey uruvinde de, yani o şey derecede. O başka narsanı korumagan. Yani başka şey buluşu mümkünlüğü hakkı da emoylemiyor. Ko'p odamlar mana shu moliyaviy muvaffaqiyatga erishgan odamlar, moliyada yaxshi natijaga erishgan odamlar menga kerak emas deb o'ylaydi. Kerak emas emas o'zi. Shunchaki siz tushunmayapsizki, boshqa dunyo ham bor. Uni ahamiyatini to'xtatadi. Misol menga o'zimga aytadi. Nima siz Istanbulda yashaysiz? Men aytaman, men Istanbulda yashayman deb kelmaganman. Birinchidan bu Alloh taolo sabab qildi. Birinchidan bu 4-chi davlatim yashayotgan. Lekin Istanbul rejada yo'q edi. Qarang. Yani pandemiye, yani bu hammaga bir xil kelgan to'y bo'ldi de. Hammaniki de to'y bo'ldi de endi. Bunday o'ylab qaraganda. Va qoldim boshqa qildim. Bu joyda o'ziga yarasha boshqa dunyoni tushundingiz. Bungacha men ham Londonda yashaganman, Olmaotada yashadim, misol Kuala Lumpurda yashadim, misol. O'tda ham bir boshqa narsa bo'ldi. Shuning uchun ham men ko'p aytaman. Odam o'zi tushunganicha ish qilar ekan-da. Mana nimani tushunadi? Misol uchun kimlardir bor, mana hali-hali kungacha, misol uchun kofe ratsiyoniga kirmagandi. To'g'ri. Masalan, bu yaxshimi yomonmi desiz, yaxshi emas, yomon emas o'zi aslida. Lekin nimani yaxshi ko'rishingizni qachon bilasiz? Tatib ko'rsangiz bilasiz. Tatimagan odam qattan biladi. Solishtirgandan kelib chiqadi. Ha, solishtirgandan kelib chiqadi. Men aytaman, eng yaxshi ko'rgan mevangiz nima deyman? Olma deydi. Nimaga deyman? Chunki banan unaqa, deylik nok unaqa, uzun bunaqa deydi. Ko'rdingizmi? Siz hammasini yeb ko'rgansizki, bilasiz. Mana shu meva sizga yoqishini deyman. Endi sizga qanaqa hayot yoqishini qachon bilasiz desiz, qachonki o'zingizni qobig'ingizdan chiqishni boshlaganda. Ya'ni dunyo faqat Toshkent bilan Samarqanddan iborat emas. Dunyo juda ko'p, katta. Ya'ni dunyo siz bosib o'tgan yo'ldan iborat emas. Yo'ldan, ha. Hayot siz ko'rgan qiyinchilik va siz ko'rgan yutuqdan iborat emas. Albatta. Endi yana kelamiz shu joyga. Bilasizmi, men har doim bir narsani aytaman, men advokatura yurisprudensiya menga zo'r narsa bergan. İnsan bir narsani tushunishi uchun har bir narsani boshdan o'tkazib ko'rish shart emas. Bir ularni hayotdan ham kelib chiqib tafakkur qilish kerak. Shunaqa bir kasb vakillari bor-da. Faqat odamlarni yaxshi kunida birga, masalan, artistlar, bir tadbirlarni uyushtiruvchilar, shunaqangi bir kasb vakillari bor, faqat odamlarni yomon kunida birga, qayg'uli kunida birga. Shulardan bittasi masalan biznikida yurisprudensiya sohasi vakillari. Shunday ekan, bu jarayonda ko'rgan keyslaringiz bu oilani bitta case masalan o'rtacha eng tez bitganda 2 oy 3 oy bitadi-da. Qayg'uli kuni. Bo'lmasa yillab cho'ziladi. Bu degani sizni oila a'zosiga aylanib ketasiz-da. Tabiiyki uni xursandchiligi xursandchilik qayg'uli kuni siz uchun qayg'uli kunga aylanadi. Masalan vijdonli odam, men boshqacha bo'la olmayman, bo'la olmadim. Men boshqacha bo'la olmayman, men kiraman shu narsaga. Xohlamasam ham kiraman. Va qissadan hissa har bir narsani odam boshdan o'tkazish shart emas. Birovni hayotdan ham. Xuddiki, ani xirurg o'zi appendist bo'lishi shart emas degandek gapdi. Uni boshdan o'tkazgan odamni ko'rganda ham xulosa qilish mumkin. Endi xuddi mana shu joyda muvaffaqiyat ham yoki xato ham. Masalan, atrofingizdagi o'rtoqlaringiz, klubdoshlaringiz, qadrdonlaringiz nimada qoqildi, nimada zo'r bo'ldi? Bu sizga karra-karra tezroq o'sha stupengiga chiqish imkoniyatini beradi. Menda masalan shunaqa bo'ldi. Xudoim mo'za asrasin. Masalan, shart emas million dollar xato qilib yo'qotib keyin millioner bo'lish. To'ppa-to'r. 1000 dollar sarflamasdan ham million dollarga erishish mumkin. Albatta. Buni ko'ryapmiz-ku tajribada. Ko'p o'zi o'quvchilar, Axtam aka. O'zi mana oldinlarida ayniqsa. Ko'pchiligi juda yaxshi moliyaviy holat bilan kelmagan o'zi. Aslında. Lekin hozirgi kunda ben nimaga quvonaman mana shu mana sizga o'xshab kelib
bir ofisimizga kelsa, bizga mehmon bo'lsa, men bilamanki o'sha inson, ya'ni ziyorat qilyaptimi sizni? Demak, sizni ko'rishga keldimi? Demak, u natija bo'lgan uchun kelyapti. To'g'ri. Ya'ni nima uchun? Chunki u minnatdorda sizdan. Shunday. Lekin bularni hammasi kecha kelgan paytda deylik shu bir 50 ming dollar atrofida yurgan bolalar edi. To'g'ri. Ha, nimaga bugun kelyapti? Chunki milliondan o'tdi-da bular. Ha. Lekin to'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ldi. Nimandir tushundi. Masalan, qaysidir joylarda tushunmaganida o'sha qaytmasligini evaziga-da, ya'ni o'rganishni boshladi. Hayotida to'g'ri xulosa qilishni boshladi. To'g'ri xulosa qilish boshlamaguncha baribir o'zgarmaydi-ku. Masalan, xuddi shunaqa nimada sizda ham, misol, siz ham o'ziga yarasha moliyangiz bor edi, boshqa bor edi, lekin natija bo'ldi-da.